Lekin ichida eng zo'rini oldim mana shuni. Kelishtirib sotdilar. Endi Гарпий и Клео. Sir bo'la qolsin. Kleopatra. Narxi. Это гарпий. Rangi ham zo'r ekanda. А вон Rangi на ham. солнце посмотри. Размер посмотри. Razmeri ham katta. Это ерунда. Лед игра ихний. Ana, Улугбек плакать будет, только от их пескунов забирает. Ko'zlari ham toza, kalsolari ham. ССС медный ставил первые вот эти вот. 541, 500, 541. Har bittasini yozib qo'yar ekanlar. Вот. Bizada Вот смотри. Taxminan bizni taniymiz, bo'l falon. Не, уже Bular yozuv chizuv qilib 500, 560. 506. Buni Вот, rosa смотри. bollari chiqqan ekan buni. Mana shu daftarga yozib qo'yibdilar-da. Вот, Nechta смотри, chiqqan. Иди сюда. Вот посмотри вот это на первом снимке. Убайдулла. Убайду. Mana mana ham yozib Vava, qo'yib. да? Mana Mana. kitobi yopildi. Mana. Все, продано. Ana. Кто покупает у меня? Я запись делаю. Вот. Har bittasini yozib Друг- yurar ekanlar. Да. O'pkalik esinglarda bo'lsa, mana bunga o'xshagan bitta nar kaptarni tashladim gruppalarga, men ana internetga qo'ydimda. Moda bo'lsa menga chiqinglar, men sotib olaman dedim. Amerikadan bitta okamiz bor edilar, Chig'atoylik, Jalol aka degan oka. O'sha Amerikadan turib, mash kaptarni menga podarka qildilar. Chiqib ketdik deyapti-ku. Я от души тебе оставляю. Mana mana shu kaptarlarni Amerikadan bitta okamizni podarka qildilar. Men bu o'zimniki edi, mana buni podarka qildilar, keyin men bilani ham. Qalay Davronboy? Zo'r, bularni uchirish kerak aka. Bular bolalarni uchiramiz dedi. Hozir bularni uchirsa, bular piton bo'ladi-yu bular.